Assalomu alaykum qadrbaland o'zbegim. Sizlarga hozir 2 minut 35 sekundda koronavirusga qarshi bomba sho'rva tayyorlab beraman. Qani, ketdik. Bombamiz olovdan boshlanadi. Suv bu obi hayot. Kickboxer molni ilikka boy suyaklari davrani ochib beradi. Qaynalaring. O'z vaqtida ko'piklardan xalos etmoq lozim. Kim nima desa desinu, go'sht bilan piyozdaga yaqin oshnalar yo'q. Butuningcha qayna. Laqillagan laqimlar. Makmakki faqat o'g'il bolalarini tanlab mashlaqalar qilamiz. Ko'yli boshlar qaramasin. Qilgan xizmatingga rozi bo'l piyoz birashishga. Yo'g'iga o'zimiz. Cholakam laqib men biz go'sht bilan yaxshi og'aydik. Lekin shu piyozi gapida jon bor. Oqibatlaring yo'qolmasin. Bir nimalardan yig'ilgan bir nimalar. Qizil va yashil bolgarlarni sabzilar bilan birgalikda uloqtiramiz. Oh, bilqillashini qarang buni. Bir qabila chisnoklarni joyi sho'rvada bo'lsin. Sevishgan bir juft chiq qalampirdan. Rayhonsiz sho'rva, rayhonsiz show biznes degani. Qilqillagan joylaridan olib, shilpillagan joylariga quymoq lozim. Ana endi davraga kartoshka xonimni ham taklif qilsak bo'laveradi. Laqillagan laqimlar esingizdami? Janob Jambul, usiz sho'rva sho'rva emas butkul. Bitta bilqillaguncha go'sht bilan shug'ullanamiz. Go'shtni chiroyli qilib maydalab olmasak, bitta och ko'z chiqib uni yeb qo'yadi yoki ikkinchi aqlli chiqib, biz ko'p go'sht yeyapmiz deydi. O'shnaqa aqllilardan bittasiga javob. Aslida biz ko'p go'sht yemayapmiz va gap ko'p go'sht yeyishda emas. Gap kam oylikda va qimmat go'shtda. Naqron sho'rvada xizmat ko'rsatgan azamatlarni stroysa qilib yig'ib, ochiq havo bilan tanishtiramiz. Bomba sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Endi oshqozonni ichiga tiqib, portillatib yuborsak ham bo'ladi. Yodinglarda tutinglar, immunitet baquvvat bo'lsa, ancha-muncha kasallik eshigining tagidan qaytadi. Yoqimli ishtaqa. Every now and then